Kafe va restorandagi palon pulli ichimliklarni chiroyli va mazali chiqishini atigi bitta dona siri bor. Shu videoda sizlarga o'sha sirni o'rgataman va shu orqali atigi 20 ming so'mga 2 litr juda ham mazali apelsinli mojito tayyorlaymiz. Demak, birinchi navbatda servantda turadigan lekin hech ham ishlatilmaydigan grafinga apelsin, limon, laym va yalpizni solib, videoda ko'rsatilgandek qilib, ezib suvini chiqazib olamiz. Suv chiqqandan keyin 20 ming so'mga xarid qilingan apelsinli sirupdan ozgina solib, ketidan muz solamiz va ustiga muzdek sprayt quyamiz. Agar xohlasangiz spraytni o'rniga oddiy gazlangan suv quysangiz ham bo'ladi. Va qarabsizlarki, atigi 5 daqiqada 20 ming so'mga 2 litr juda ham mazali apelsinli mojito tayyor. Ishoninglar, rostdan ham zo'r chiqadi va hozirgi issiq kunda chanqonni shunaqangi zo'r bosadiki. Xullas, sizlar ham albatta tayyorlab ko'ringlar. Hammaga yoqimli ishtaha!